Assalomu alaykum. Assalomu alaykum aka, hormanglar. Bu qafaslarimiz qancha ekan? Temir bular, taxtami? Temir 2 million so'm aka. 2 million so'm, 9 xonali ekan. O'tib beraman aka. Mana. Qushlarga. Tortmali ekan. Temir ekan keyin. Mana chiroyli yasab, ranglarini ham bo'yab berishgan, ichki holatlari ham. Размер lar nechaga necha xonalari, har bir xonalari? Общий размер i 69 ga 180 180. 80. Bu Yetkazib berilaveradimi? Tayyor shiferlarni ham Qo'ldan qo'yishibdi kelgancha. Tepasiga. Yomg'ir sachin ko'chada turgani ham zo'r holatda ekan. Bu taxtalar sizdan a? Yo'q, taxtalar akamniki. Taxtalar akamizga. Telefon nomeri ayting aka. 93 374 18 92. Заказ ga narsa beraverasiz, kaptar, qush nima desa, tovuqqa ham. Asosiy kaptarniki. Bo'ldi, biz ishda davom etinglar. Qilaveramiz. Boringizga rahmat. Bo'ldi. Bu qafaslarimiz kimdan aka? Sizlardanmi? Ha, egalari ketib qolibdi. Qafaslar olib qo'yamiz, arzonroqda mana. Holatdagi гнездо lar. Qafaslarning размер lari, narx-navolarni endi bilmadik. Keyingi bozor xudo xohlasa egalari chiqib topsak qilib qo'yamiz. Siz davom etinglar, videoga layk bosib, obuna bo'lib chiqmasin.